Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Efirda TTV yangiliklar informatsion dasturi, studiyada Dinora Rahimova. Yurt tinchligi, xalq farovonligi yo'lida kecha kunduz sidqidildan xizmat qilib kelayotgan ichki ishlar organlari xodimlari kuni butun mamlakat bo'ylab keng turda nishonlanildi. Jumladan To'rtko'l tumanida ham kuni kecha tuman ichki ishlar bo'limi xodimlari ishtirokida bayram dasturi tashkil qilindi. Hozir shu haqda 25-oktyabr İçki İşler Bayramı günü münasebeti bilen To'rtko'l tumanida soha vakillarini ve aile a'zolarini tabriklash maqsadida tumandagi madaniyat saroyida bayram tadbiri tashkil qilindi. Unda tuman sektor rahbarlari, İçki İşler bo'limi xodimlari ve nuroniy faxriylar qatnashdi. Bayram tadbirini tuman hokimi ochib berdi. Shundan so'ng O'zbekiston ve Qoraqalpog'iston respublikalari madhiyalari yangradi. Marosim avvalida tuman İçki İşler bo'limi boshlig'i yig'ilganlarni kutladi. Shodiyonada İçki İşler tizimida ko'p yil xizmat qilib hozirda nafaqada bo'lgan nuroniy hamda xodimlarga To'rtko'l tuman hokimligi va ichki ishlar bo'limi tomonidan tashkil qilingan sovg'alar tantanali ravishda topshirildi. Tadbir davomida madaniyat bo'limi xonandalari va havaskor san'atkorlar tomonidan konsert dasturi namoyish qilindi. Bunda bayramda juda ko'tarinki kayfiyatda o'tkazilib atirdi. Son fursatdan faydalanib, hamma ichki ishlar organlari xizmatkorlarini bugungi bayram bilan shu kunimizda qutlaymiz. Chaqiriqlarga qatuvlik, o'zlariga zo'r densog'lik tilaymiz. Hamda vatanimizning ushbunday tinchlik yo'lida o'zlarining kishi ham kunduz vazifalarni atqarayotganligi uchun cheksiz minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Aytish joiz, tumanda mavjud 49 ta mahalla va ovullarda aholining osoyishtaligi va tinchligini ta'minlashda ichki ishlar xodimlarining xizmati katta. Xuddi shu kabi tadbir Beruniy tumanida ham bo'lib o'tdi. İçki İşler Xodimleri günü münasebeti bilen Beruniy tumanda təşkil qilingan tadbirni tuman hokimi o'rinbosari Umid Matirzayev bayram tabrigi bilen açıp berdi. U o'z so'zida fidoi xizmat vazifasini o'tayotgan barcha İçki İşler Xodimlarini samimiy muborakbod etdi. So'nggi yillarda sohada yaratilayotgan imkoniyatlar va jahon tajribasining qo'llanilishi natijasida katta yutuqlarga erishib kelinmoqda. Sohada amalga oshirilayotgan tizimli islohotlar natijasida xalq manfaatlariga xizmat qiladigan, zamonaviy moddiy texnik vositalar bilan ta'minlangan, yuksak bilim va professional ko'nikmalarga ega vatanparvar kadrlarni o'zida jamlagan eng asosiysi mamlakatimizdagi tinchlik va osoyishtalikning kafolati bo'la oladigan yangi tizim yaratildi. Tinchlik qaror topgan yurtda xotirjamlik hukm suradi. Jamiyatda har tomonlama yuksalish va rivojlanish ro'y beradi. Odamlarning o'zaro bir-birlariga bo'lgan ishonch va sadoqatlari, mehr va muruvvatlarning samimiy bo'lishi ham asosan xotirjamlikka bog'liqdir. Bayram tadbiri davomida yuqori natijalarga erishgan bir guruh ichki ishlar xodimlari va faxriylari munosib taqdirlandi. Adolat, to'g'rilik, haqqoniylik, adil sudlov, xolislik kabi tamoyilga asoslangan adliya bo'limlarining faoliyati ko'pchilikni qiziqtiradi albatta. Shuni inobatga olgan holda fuqarolarning, ayniqsa yoshlarning huquqiy savodxonligini oshirish maqsadida bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Fuqarolarning huquqiy bilimi va yoshlarning huquqiy savodxonligini oshirish maqsadida Qoraqalpog'iston Respublikasi Adliya vazirligi tomonidan qator rejalar ishlab chiqilgan bo'lib, reja asosida Beruniy tumani Adliya bo'limi Davlat xizmatlari markazi, fuqarolik dalolatnomalarini yozish organi, yuridik xizmat ko'rsatish markazlarida ochiq eshiklar kuni tashkil etildi. Ati, familiyasi, otchisi qo'yilib, bizlarning bazamizga tasdiqlanadi, radom bazasiga. Undan keyin Buxoro keladi, kelgandan keyin ad familiyasi bilan bizlarning bazamizdan metrikasini olib ketadi. Yuqori huquqiy madaniyat davlat rivojlanishining kafolati mazmunidagi konseptual g'oya asosida aholining huquqiy savodxonligini oshirish, huquqiy ong va huquqiy madaniyatini oshirish bo'yicha adliya bo'limining bir ish kuni mavzusi doirasidagi tashkil qilingan sayohat ishtirokchilariga adliya bo'limi va uning tarkibidagi tashkilotlarning ish faoliyati tanishtirildi.
Beruniy tumani adliya bo'limiga keldik. Bular o'zlarining ish faoliyati bilan bizni tanishtirdilar. Men kelajakda huquqshunos bo'lmoqchiman. Bularning bergan ma'lumotlari meni yanada zavqlantirdi. Ushbu o'tkazilgan tadbir tumandagi 27-chi va 60-chi sonli umumta'lim maktablarining yosh huquqshunoslarida yuqori taassurotlar qoldirdi. 2023-2024 yillarga mo'ljallangan chora-tadbirlar dasturini shakllantirish va ishlarni tashkil etish bo'yicha mahallalar faollari o'rtasida o'tkazilgan yig'ilishda tuman hokimining birinchi o'rinbosari, O'zbekiston Respublikasi sanatoriya-kurort boshqarmasi, Moliya va iqtisodiyot bo'limi iqtisodchisi, O'zbekiston Respublikasi tadbirkorlik, biznes va xizmat ko'rsatish xodimlari kasaba uyushmasi, Respublika kengashi inspektorlari ham ishtirok etib, ishtirokchilarga mavzu yuzasidan keng tushunchalar berishdi. Xotin-qizlarning oila va jamiyatda o'z o'rnini topishi, mamlakat ijtimoiy-siyosiy hayotida faol ishtirok etishi, ko'p jihatdan yurtimizda mavjud sharoitlar ham ularga ko'rsatilayotgan ko'makka bog'liq. Bunda nafaqat ayollarning tashabbuslarini qo'llab-quvvatlash va haq-huquqlar har tomonlama himoya qilish, balki ular orasida jinoyatchilikning oldini olish masalasi ham dolzarb hisoblanadi. Yig'ilishda bu kabi masalalarga alohida to'xtalishdi va kelgusida qilinishi lozim bo'lgan ishlar bo'yicha tavsiyalar berildi. Butun dunyoni tashvishga solayotgan iqlim o'zgarishlari, hududlarning cho'llanishi kabi holatlar mamlakatimizni ham chetlab o'tayotgani yo'q. Davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan amalga oshirilayotgan yashil makon umummilliy loyihasi ekologik vaziyatni yaxshilashda eng samarali yechim bo'lyapti. Xabaringiz bor, butun mamlakat bo'ylab 25-oktyabrdan 1-dekabr kuniga qadar yashil makon umummilliy loyihasining kuzgi ko'chat ekish mavsumi o'tkaziladi. Endigina boshlangan mavsumda esa To'rtko'l tumanida ham minglab ko'chatlar o'tkazilishi reja qilingan. Kuni kecha tumandagi Oqboshli ovul fuqarolar yig'inida yangi bog' barpo etildi. Mana bugun Oqboshli ovulda yashil makon umummilliy loyihasi bo'yicha mana shu ovulimizning faol ayol qizlari ishtirokida mana shu yaxshidan bog' qasin degan ibora so'zlariga amal qilib shu mevali daraxtlarni ekdik. Mana shu mevali daraxtlar kelgusida mana shu hosilga kirib, mana shu o'g'il qizlarimizga rizq bo'lishini Allohdan tilab shu ko'chatlar ekdik. Loyiha doirasida barpo etilayotgan onalar bog'idagi ko'chat ekish jarayonida ovul ahli, ayniqsa xotin-qizlari faol ishtirok etishdi. Yangi bog'ning yaratilish jarayonida tuman hokimi o'rinbosari hamda Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengasi deputati ham ishtirok qilib, hududni ko'kalamzorlashtirishga o'z hissalarini qo'shdilar. Ekologiyani yaxshilash va atrof-muhit muhofazasida bu kabi yashil hududlarning o'rni beqiyosdir. Yashil makon umummilliy loyihasi doirasida bunday keng ko'lamli tashabbuslarning amalga oshirilishi natijasida yashil makonlar yanada kengayib bormoqda. Tevarak atrof yashillikka burkanib, yanada faizli obod bo'lmoqda. Beruniy tumanida tashkil qilingan tadbir doirasida hudud bo'ylab obodonlashtirish ishlari qizg'in avj olgan. Maxtumkuli ovul fuqarolar yig'inida hududning ob-havosi, sho'r tuprog'iga moslashtirilgan mevali va manzarali daraxtlarni ekish ishlari uyushqoqlik bilan tashkil etilmoqda. Turli ko'chatlar va gullar avtomobil yo'l yoqalariga, fermer xo'jaliklarining dala chekkalariga va korxona tashkilotlar hududlariga o'tkazilmoqda. Buning natijasida esa tumanda yashil maydonlar yanada kengaymoqda. Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz aynan mana shulardan iborat edi. Keyingi dasturlarimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.